Bu bazada bulmuydu mu sizlerde ki bu narsa? Ha ki? Bazada bulmuydu mu bu narsa sizlerde? Bana bunu hattını bastı. Tagi, tagi. Tagi diye yapan nimasi biz? Nimani tagi? Mana nimaga asosan gap chiqarilgan bu haqda? O'shani o'rganamiz. Aka, o'rgangandan keyin baqiramiz. Nima baqiramiz aka? Nima asabiyatsiz? Sizlarni qattiq gapirgan. Ekanman, u bo'ladi. Endi eta o'sha yerda rahbarlar to'planib turgan paytda buni onasi aytayaptida, buni otasi o'lib onasiga yo'lchini ota qilib kelyapti. Biz uni, biz oilamiz ularni Alloh uchun kechirganmiz. Biz musulmonmiz, iymonlimiz. Ularning maqsadi o'sha bizga doimiy o'sha azor bersa, bular mazza qilaman bilmayman. Endi bunda hozir shu sudni ham kerak bo'lsa, shu o'zini bazada bo'lmaydimi bu narsa? Mana buni xatti nimasida? Tagi, tagi. Tagi deyapman, nimasi biz? Mana tagi. Mana nimaga asosan gap chiqarilgan bu narsa? O'shani o'rganamiz. O'rgangandan Assalomu alaykum. Shu yanvar oylaridan mana shu o'sha Akramovlar bilan Ahmedovlar oilasi o'rtadagi holatga bevosita aloqadorman. Sababi bu Akramovlarda dadasi bilan bizning munosabatimiz bo'lgan. U ham shu mana shu holatda bir chaqirganda men o'sha paytda aralashmaganman. Dadasi shu kasallik tufayli olamdan o'tdi. O'tgandan keyin o'sha olamdan o'tishligidan oldin, shu 2 soat oldin telefonlashganimizda menga ancha aytibdi-ki, yo'lchi bo'ldi, ota qilib olsan, otang ancha omonat qoldirgan, sababi shu bolalarni boshqarishligida shu atrof yaxshi emasligini bir gapirib ketgan edi. Keyin mana dadasini o'tganiga 2 yil bo'lyapti. Yanvar oylarida men bu oiladan xabar olgani borganimda shu hozir shu dadasini o'rnida fermerlikka rahbarlik qilayotgan kenja o'g'li juda bir daligi asabiy holatda, sababi men u holatni, oiladagi holatni ko'rib bir jinoyat sodir bo'lib qoladi degan gumonga keldim. Kim men unga aytdimki, to'xta, buni qo'shni odam bo'lsang, sen menga ishonchnoma bergan, ishonchnoma bersang, men u bilan gaplashishlikka, seni haqingda gaplashishlikka haqqim bo'ladi dedim. Shunda Akramov Bilolxo'ja menga ishonchnoma berdi yanvar oyida. Shunda men ishonchnoma olganda birinchi borib shu holatda o'rganib turganimda Ahmedovni ukasi ko'rgan edi. Ahmedov kim menga to'g'ridan to'g'ri telefonda bog'landi. Shunda men Ahmedovga bor narsani tushuntirdim Maqsudjonga. Qo'ni qo'shni bunaqa bo'lmasligi va musulmon odamni birinchi so'raladigan narsasi qiyomat kuni ham qo'shni bo'lishligi. Bu dunyoda hamma narsa o'tkinchiligini gapirib o'tdik. A, yaxshi dedi-da, bola o'sha kuni yana o'shaligi ko'chkurun arizavozligini qildi. Ertasiga bizni ichki ishlar chaqirdi. U yerdagi vaziyat shundayki, bularni o'rtasidagi adovatni kelib chiqishligi o'sha 2007-yilda o'sha respublikada fermer xo'jaliklari tashkil qilinishlik qarori chiqqanda, bu Bilolxo'jalarning dadasi dehqon odam bo'lgan, kolxozda ishlagan. U ham fermerlikka da'vogar bo'lgan. Bular o'sha da'vogarlik qilgan loyihaga bu Ahmedovlar qanaqadir bir boshqa loyiha bilan o'zlari qishloq xo'jaligiga aloqasi bo'lmaganligi uchun qisdir bir o'sha o'zlariga yaqin bo'lgan odamda o'sha odamni nomidan yerni olish maqsadi bo'lgan bo'lardi. Mana shu tenderga hujjat topshirganda bu Bilolxo'jalarning dadasini bu ota bolalar o'sha tenderga hujjat tayyorlanadigan joyda o'sha kolxozni idorasini oldida maktabni orqasiga olib o'tib urganligi, keyin bu urgandan keyin mahalla yig'ilishib hujjatlar qilishganligi, o'sha hujjatlar ham mavjudda hozir. Mana shunday holat bo'lib 2007-yildan beri yozish boshlangan. Har yiliga bitta mavzu borda, bir yiliga o'sha dala shiyponni bu haligi insobsizlarcha sotib olgan deb yozgan bo'lsa, bir yil o'sha narsa bilan shug'ullangan bo'lsa, keyingi yiliga yana boshqa mavzular bor-da. Mana bu yilga suvni isrof qildi deb nima desam bo'ladi. Men o'sha Bilolxo'jani vakili sifatida ishim faqat tushuntirish xati yozish bo'ladi-da tashkilotlarga borib. Mana 2020-yilda 26 marta ustida ariza qilyapti. Bu arizalar hech qaysi asoslantirilmayapti. Bu yerdagi holatni
haligi qisqa lunda qilib bir fikr bildiradigan bo'lsangiz, o'sha Ahmedov Maqsudjon, Maqsudjon O'zbekiston qonunchiligini qurdan qurol sifatida foydalanadi. Shunday yo'llarini topadiki, ya sudya bezillaydi, men shu oldimga kelmasa bo'ldi deydi. Shu sudni ham kerak bo'lsa, shu kungacha bir anchagina arizalari rad qilindi. Meni ustimdan hozir meni ustimdan ariza qilishlik kampaniyasi ketyapti. Javob umuman terminlarga to'g'ri kelmaydigan davolar bilan chiqadi. Masalan, har bir so'zda lug'atdagi bu istilohdagi hamma o'zi o'rni bor-da. O'sha narsani masalan, bir so'zni gapiradigan, bir narsaga tumshug'ingni tiqma desangiz ham, meni tumshiqqa o'xshatyapsan, hayvonni tumshug'iga o'xshatyapsan deb ustingizga ariza qiladi. Lekin o'sha narsa o'zbek tili terminlarida o'yitib turgan davoni bermaydi-da. Mana oddiy misol, mana shu ichimlik suvi hududiga qurilgan devor. Prokuraturani o'sha bergan javob xatlarida o'sha Vazirlar Mahkamasining 981 qaroriga zid ravishda qurilganligi. Bular hammasi o'sha 981 qarorga haligi bir qisqa qilib gapirganingizni tupurib qo'ygan. Men savol beryapman. Aka, 981 qarorga shu narsa to'g'ri keladimi? 981 qarorda mana shu joyga shunaqangi mukammal qurilish qilishlik mumkinmi degan savol berilsa, qolasa to'rg'ish urib bersin deyapti. Uni hududlari qizil hududda turishligi ham o'ta e'tiborli narsa-da. Bu narsani hech kimga bunaqangi mukammal qilishlikka qurilish qilishlikka ruxsat yo'q. Vazirlar Mahkamasini o'sha 200-qarorida o'sha qurilish qanaqangi tartibda bo'ladi, mukammal qurilish qana bo'ladi, yengil tipdagi qurilish qanaqa bo'ladi, hammasi ko'rsatib qo'yilgan. Hozir fuqarolar bilan viloyat suv oqovoni o'rtasidagi ko'prik bo'lish kerak bu. Uni o'rniga o'sha qonuniy qurilgan, gapiryapti chiqilib, Vazirlar Mahkamasining 981 qarorida 30 metr himoyada hudud bo'lish kerak deyapti. Uni hech kim inkor qilgan yo'q. Hudud bo'lmaydi deyda deyilgan yo'q. U yerdagi qurilish ustida gap ketyapti. Bu qurilish normalari, mukammal qurilishlikka qanday hujjat qilish kerak, yengil tipdagi qurilishlikka qanday hujjat qilish kerak, hammasi nizomda ko'rsatib qo'yilgan. Lekin bu yengil tipdagi qurilishga hujjat qilyapti-da. Bitta mukammal qurilish qilyapti. Bitta qurilishni, ikki etajli qurilishni, birinchi etajni orqa qismi yoki yon qismini bitiryapti. Buni har qanday qurilish sohasi mutaxassislarini oborib ko'rsatishligingiz mumkin. Tepasiga oborib, mana shu yengil tipdagi qurilishmi bu yoki mukammal qurilishmi bu degan savolni berish kerak. Bu ommaga ko'rsatish kerak buni. Uchko'prik tumani prokuraturasi javobni berib qo'yapti-da. Tegishli tartibda chora ko'rmayapti bunga. Prokuratura ishlasa, prokuratura qonunlarni ijrosini qilishlik qo'lidan kelsa, xohlasa, bunaqangi holatlar ro'y bermaydi hududda. Biz o'sha mutasaddi rahbarlarga, xalqni farovonligini o'ylaydiganlarga, kelajagini o'ylaydiganlarga bir aytadigan gapimiz, bizi qizil hudud bilan himoya qilingan, ho elektr tokiniki bo'lsin, ho ichimlik suviniki bo'lsin, ho sug'orish tizimimizniki bo'lsin, yoki meliorasiya tiziminiki bo'lsin, zax qochirish tizimi qizil chizig'imiz bilan biroq hazlashmasin, bu xalqning ehtiyojini narsasi. Biz o'sha yuqori rahbarlarga aytadiganimiz, bizi qizil hududimizga o'sha Vazirlar Mahkamasining qaroridan chekka chiqmagan holatda qurilish qilishlikka ruxsat bersin. Tender jarayonida 2007-yil dadamiz bilan bu shaxsiy o'sha adovat bo'lgan, shu fermer xo'jaligidan hujjatingni olasan tenderdan degan, dadam olishmagan, shu bilan bular urgan, dadam rahmatli bularni kechirib bular ustidan ariza qilmagan yo boshqa sudga boshqa gap chiqmagan. Endi hozir vaholanki bu yerda bir narsa bo'lyapti. Shu dadam hozir men o'zim rahbar bo'lganimdan keyin shu narsani bilyapmanki, dadam rahmatli ham xuddi menga o'xshab, hozir men bir kun dalani ichida, suvni ichida yoymasam, qaysidir mineral o'g'itni olib keladigan bo'lsam yo boshqa qiladigan bo'lsam, bir kun ichki ishlarda tushuntirish xatti yoymasam, bir
arizaga bir javob yozib turgan yo boshqa bir yo masalan agroinspeksiya yo boshqa bir tashkilotga suvga yo boshqaga borib bular ariza beradi shu noqonuniy foydalanyapti yo boshqa deydi shu masala bo'yicha yo men dalada ishlashni bilmayman yo masalan bu tashkilotlarni orasida ikkalasini orasida sarson bo'lib kelyapman. Sabab mana shu Ahmedov bilan oilasi shu oilaviy o'zini haliga nima deydi adovat tufayli mana shu fermer xo'jalikka doimiy ravishda bosim o'tkazib qayta yo'q bir bir yil kontrakt yozadi, bir yil muhofaza hududda yozadi, bir yil mana bu suvdan noto'g'ri foydalanyapti deydi, suvdan ko'p foydalanyapti, suvga pul to'lamayapti deydi. Endi bu qanday holat? Mana aytib o'tdi, arig'imiz bor, bu arig'da mana 3 uyli arig'ining ikkinchi tarafi bor. Mana bunga ichimlik suvi bilan ijara shartnoma qilib turib devor tortgan. Bu devor tortishda hech kim betta ogohlantirilmagan yo MFA yo boshqa. Endi betta arig'da o'zanini o'zgartirilgan degan dalolatnomalar bor, hamma yo'q bor. Bu bo'yicha mana shu holat bo'lyaptiki, bu mana shu qurilish boshlanyapti, men aytayapman. Baraka topkirlar, men betga dehqonchilik qilganman, g'alla ekkanman, g'allaga o'g'it sepganman, chilla payti chilla suv qo'yishim kerak. Bu o'sha qishdan beri boshlangan narsa, chilla suv qo'yishim kerak deyapman. Bular mana o'g'itni ham solganman, undan keyin o'g'it suvini ham ichmadi, chilla suv ham ichmadi, mana g'allamizga yetarlicha talofat yetkazdi-da bular. Bularni o'zi asosiy maqsadi shu mana shu ishchanlik kayfiyatini tushirish, ishchanlik o'sha ish qilib turgan paytda qandaydir kelib shu mana shu holatlarda bularni maqsadi shu bizga doimiy shu ozor bersa bular mazza qilaman bilmayman. Endi bunda hozir yana bitta narsa kelib chiqyapti. Hozir bu yerda kelib arizalar bo'yicha o'rganishlarga kelganda mana mutasaddi xodimlar kelganda kelib chiqyapti-da mana biz endi fermer xo'jalik rahbar bo'lgandan keyin meni chaqiradi. Mendan katta akam bor. Akam chiqadi-da, chiqsa aytadi-da endi chiqsa aytadi bizni haligi bir haqoratomuz so'zlarni bizdan olish uchun qandaydir bizga haligi qayta yo'q gaplarni gapiradi-da biz akamlar yo meni bularni haqorat qilishini kutadi, keyin bular yana 102 qiladi, yana bizni jarimaga tortirgisi keladi. Endi hozir bular bilan o'zi 2007 yildan beri mana oilaviy ziddiyat o'tib kelib turgan bo'lsa biz oilamiz bularni Alloh uchun kechirganmiz. Biz musulmonmiz, iymonlimiz, bu yerda endi kattalarimiz ham nasihat beradi, bu bilan teng kelmagin, bu haligi bir qo'pol qilib aytganda bir narsaga tashlasang o'zingga sarchaydi degan narsada bu. Hozir mana bu yerda shuna oxiri kelib chiqyaptiki, bu yerda shu mutasaddi xodimlar kelib o'rganish natijasida bu yerda vaziyat bo'lyapti. Bizni mana shu o'zimizda asabimiz, ruhiyatimiz, yo bitta akam, mendan katta akam bor, bu o'ta qattiq bir stressga tushib qolgan, buni bizga qachon bosimi tugaydi, yo buni o'zimiz oxiriga yetishimiz kerakmi, yo bu yerda jinoyat bo'lishi kerakmi, yo buni chiqib chopaymi degan so'zlari bo'lyapti. Onamiz, mana akamlar, mana o'zimiz, yo'q aka bunaqa qilmang, bu mana qonuniy hal bo'ladi, mana hukumat bor, mana rahmat o'zimizni tumanimiz hokimi, ichki ishlari kelib turib mana suv qo'yishlarda hamma yoqda kelib yordam beradi-da. Sabab mana boshqalarga borib unaqa qilib yordam qilmaydi, menga yordam qiladi. Sabab nimaga? Bu yerda to'sqinlik bor-da, to'sqinlik bor, suv ochsa suv ochma deydi. Endi mana nisbiy havo issiq bo'lyapti, issiq bo'lyapti, bu paxtani tagida suv turgan taqdirda ham bola tashlayapti. Yovvoyi jonzotda bu, yovvoyi tabiatda, yovvoyi inomida bu o'zidan nasl qoldirish, o'zini o'stirish uchun yo nasl qoldirish uchun bu nasl qoldirish uchun harakat qilmaydida bu, nasl qoldirish uchun harakat qilmaydi. Endi bu paytda biz paxtaga suv qo'yishimiz kerak, paxtaga suv qo'yishimiz kerak. Paxtaga suv ochsa kechki payt bekiladi bu suv, suv bekiladi, yo borib turib o'sha kanal idorasiga esa shu betdan vizit bo'lyapti, suvni kametr deyapti, suvni men qo'yib turgan suvni bu Ahmedov nima sababdan litrlab o'lchab turadi, nima sababdan litrlab o'lchaydi? Men buni uyimga qo'ygan yo'qman, yo emasam o'zimni uchastkamga qo'ygan yo'qman, davlat yeriga qo'yyapman, hukumatni yeriga qo'yyapman, shu yerdan yaxshi hosil bo'lsa hukumatga topshiraman, yo men uyimga olib kiramanmi shu narsani, shu hukumatimizga foyda yo'q shu narsa. Hozir bular bilan oxiri mana shu narsa ziddiyat bo'lavergandan keyin endi men dadamni, otamizni qadriga endi yetyapman. Chunki 2007 yildan 2020 yilgacha rahbar bo'lib kelgan bo'lsa, mana men hozir 2 yil уже rahbar bo'lib turib sezyapman, bu yerda umuman haligi ishchanlik kayfiyatini buzib bir qatta yo'q bir arizalarni qiladi, iloji yo'qda, yo alejada yo o'zingizdan ketishingiz kerak, yo emasam bu yerda bir jinoyat qilish kerak, yo boshqa narsa bo'lishi kerak. Mana otamiz mana shu narsani chidab mana shu paytgacha kelib saxrni diabet bo'lib turibman, shu mana endi Allohning irodasi ekan vafot etdi. O'shandan keyin mana o'zim tanamda his qilyapman bu qanday holat bo'lib turganini.
rahbarlik qani mana shu rahbarlikda yo dalada ishlash kerak yo masalan tashkilot birovni arizasi bo'yicha yugurib yurish kerak. Shu narsani biz asabimiz ko'tarmadi oxiri Ismoilov Yo'lchiboyga men o'zim shaxsan ishonchnoma berdim. Mana shu arizalar ustida meni o'rniga borib ishlash bo'yicha chunki iloji bo'lmayapti, ishla bo'lmayapti. Ishlashda iloji yo'q. Bir kun ishlasang, bir kun qaysidir tashkilotda tushuntirish xati yozib berib turgan bo'lasan yo mana shu masala bo'yicha tushuntirish xati yozgani boramiz yo boshqa bo'ladi. Shundan oxiri chidamaganimdan bu bizni mana dehqonchilarimizga mana bizni dehqonchilik mana shu sohamizga qishloq xo'jayi sohasiga yetarlicha zarar yetkazib turgani uchun mana shu odamga ishonchnoma berdim. Shu masalan yozish chizishi bo'yicha mana shu odam bilan shug'ullangin. Shug'ullangin deb berdim. Endi iloji yo'q. Hozir endi shu mana shu bir ariza bo'yicha bu meni ustimdan yozadi. Kelsa men Ismoilovga yo buni nimasiga beraman? Ismoilov Yo'lchiboyni nomerini beraman, telefon qiladi. Siz ishonchli vakilsiz ekan deydi. O'shandan tushuntirish xati oladi mendan emas. Endi vaholanki betiya tekshiruv o'sha viloyatdan, tumandan mutasaddishlar tekshirgani kelsa, hozir Ismoilov Yo'lchiboy faktisiz keladi chunki ishonchnoma berganman. Men o'zim chiqqani asabim ko'tarmayapti, etga chiqqani asabim ko'tarmayapti ujun. Endi nima bo'lyapti? Chiqsa oldida mendan katta Sunatullo degan akam bor, u bo'ladi. Endi eta o'sha yerda rahbarlar to'planib turgan paytda buni onasi aytayapti-da, buni otasi o'lib onasiga yo'lchini ota qilib kelyapti deyapti. Buni gaplari akamning shaxsiyatiga tegyapti-da, bu betda men buni o'ldiraman deyapti. Ahmedovlarni quritaman degan gaplar bo'lyapti betda. Betta biz yashaylikka u yashaylik deyapti. Mana onamiz aytyapti, "Ke, bu narsani qilmagin. Xudo bor, Xudo jazosini bersin." Mayitda biz o'zimiz bosyapmiz-da, "Ke, mana hamma yo'q hal bo'lyapti. Sekin-sekin bo'ladi bu narsalar" deb turib, kelyapmiz. Mana 2000 mana hozir ham mana suvdan muammolar yetarlicha bo'yapti. Mana shu Ahmedovlar sababli mana shu suv ichalgan yo'qmiz. Kanalda suv pasayadi. Kanalda suv pasaygandan keyin o'z-o'zidan ariq balandlashgan, bizga suv chiqmaydi. Suv chiqmaydi. Mana hozir bug'doyga tayyorgarlik boshlanyapti, kanalda suv pastayapti. Yana biz shu masalada qiynalamizmi? Endi nima qilish kerak? Hurmatli Shavkat Miromonovich, bunga endi bizga yordam bering shu masala bo'yicha. Biz davlat uchun ishlayapmiz. Mana shu yerimiz uchun suv so'rayapmiz. Uyimiz uchun so'ragan yo'qmiz. Lekin Jasurbek, biz shu tumanimizdagi Qorako'l qishlog'ida ichimlik suvi hududi himoya hududiga homiylik asosida shu qishloq fuqarosi Ahmedovlar oilasi tomonidan qurilgan shu himoya hududiga qurilgan devorni bu mukammalmi yoki yengil tipdagi qurilish qurilganmi bu yerda? Endi savolingizga endi yengil tip bilan mukammal konstruksiyalarga o'sha mukammal qurilish kapital qurilishlarga ta'rif berib o'taman. U kapital qurilishlar masalan yer sathida joylashgan hisoblanadi. Masalan, yerda fundament qo'yib, fundament ishlarini olib borib, bu yerda g'ishtli devor qilish bu mukammal qurilish hisoblanadi. Yengil tipdagi qurilishlar bilan yengil konstruksiyadan iborat bo'lgan yig'ma yoki shu temir metal konstruksiyalardan hozirgi kunda qurilishda foydalaniladigan konstruksiyalardan iborat bo'ladi. O'z-o'zidan kelib chiqadiki, bu yengil tipli qurilish hisoblanmaydi, mukammal qurilish hisoblanadi, kapital qurilish. O'sha qurilgan, o'sha siz o'zingiz o'sha bir necha marta borgansiz, borganmiz, ko'rganmiz. Bu masalan mana hozir bu yangi yildan beri, yanvar oyidan beri bu masala bo'lib yotibdi-da tumanda. Endi bu o'sha bir chizma qilib, o'sha chizmasini agar ko'zingiz tushgan bo'lsa, qo'lida bir chizmasi bor. Na gasinni xulosasi bor unda. Yoki hech qanaqangi ekspertiza xulosasi yo'q-da u yerda. Endi o'shanaqangi yengil tipdan tashqaridagi qilinadigan qurilishlar, homiylik asosida bo'ladimi u yoki o'sha hali umum foydalanuv deydi bizda, mana haligi noturar joylar qurish, ko'chada. Mana shu qurilishlarda masalan o'ziga yarasha tartiblari bor, to'g'rimi? To'g'ri, tartibi bor. Shuning birinchi o'rinda qurilish boshlash uchun ruxsat etuvchi hujjat, hokim qarori yoki maxsus ruxsatnomalardan kelib chiqib, keyin o'sha ruxsatnomalarga asosan loyiha smeta, loyiha smeta ekspertiza hujjatlari ishlab chiqilib, o'sha smetaga asosan moliyalashtiriladi qanday qurilish. Suv oqovani muhofaza maydoni hisoblanar ekan.
Ha, shunaqa suv oqavani, bitta drenaj bor, o'sha ichimlik suv quduqi bor, bitta 30 metr radiusda muhofaza hududi ma'lum. Suv oqavani muhofaza maydoni o'zi aslida yengil tipda o'ralgan bo'lish kerakmi yoki kerakmi yoki o'sha mukammal qurilishda g'ish, sement, qum qilib turib 3 metrlab ko'tarish kerakmi? Hashin tartib qanaqa bo'ladi? O'sha suv ichimlik suv muhofaza hududida endi quriladigan qurilma ijara asosida bo'ladimi? Vazirlar mahkamasining tegishli qaroriga asosan, 1981-yilgi qaroriga asosan bu ijaraga berilgandan keyin o'z-o'zidan yengil tipda qurilish qilinishi kerak bo'ladi. Vaqtinchalik foydalanish maqsadida. Aslida buni boshlab bo'lib qoldi-da, sababi bu davlat yeriga, xalq yeriga o'zlashtirib olishlik maqsadida mukammal qurilish qilgan. O'sha metallokonstruksiya tashkil qilishda o'sha haligi vazirlar mahkamasi qo'l qo'ygan o'sha 202 qarordagi 91 qarordagi vazirlar mahkamasini tartiblar hammasi buzilgan. Buni prokuratura nazorat qilmayapti. O'shaning uchun biz jurnalistlarni chaqirishlikka majbur bo'ldik. Meni o'zim ham shu jamoadanman, lekin bu yerda hozir jamoatchi faol sifatida mana shu tumandagi har bitta noqonuniy narsaga befarqmasligimizni o'zingiz yaxshi bilasiz. Bu qonuniy tartibda bir ish ko'rilishligini to'g'ri. Mana shu narsani 2021-yilda o'sha O'zbekiston tumani o'sha tumanlararo sudiga Zayniddin tomonidan 3 avgust kuni 2021-yilda tuman zaxiralar yer hisobida turadi deb beryapti. O'sha narsani o'rganishlik maqsadida haqiqatda bugungi kunda qanaqangi holatda turibdi bu yer. Degan o'sha o'rgani o'sha suv balansimizda degan bo'lsa, o'sha suvdan so'raymiz. Nima hujjatga asosan, qaysi qarorga asosan olgansiz o'zingiz balansingizni? Mana shu qaror ta'min qilingan. O'shanga qarab balansni ko'rib, balansi yer bo'limidan o'sha narsani olamiz. Ko'rib, daskanani qanday kerak javob qilamiz. Qachon olsak bo'ladi aka shu javob? 2-3 kun ichida qilib o'rganib, o'sha xatini chiqarib, xato qildi. Yuzdan nima qila olamiz? Chiroyli qilib siyonga qildi. O'zib berasiz?